20da yurar ekansiz. 20da yurar ekanman, mahkam ushlab. Qani? Qo'lingizni ko'taring. Soatingiz necha bo'ldi soat? Soatga qarab oling. Ma bo'ldi. 10:30 bo'ldi, men ketdim. Xo'p, nechtada yuraman men? Qani? Значит, так. Kal bo'lsangiz. Nima? Nima dedilar, nima dedilar, men eshitmay qoldim. Avtobus chiroyli. Ana shu. Bosilmagan-ku. Bo'ldi. Mana bitta obunachi bor. Mana. Ana, bu yoq ketdik endi. Quyliqqacha to'xtamay ketamiz. Metroda tashlab ket, nima bo'lsa ham keyin yog'iga nima qilsang qilaver. Ana, yugurib kelayotganlarni olamiz. Bular ham ishdan chiqqan uyga borish kerak. Ovqat qilish kerak. Arzimaydi. Naga hech yo'q, tekshiruvchilar naga yo'q? Tekshiruvchilar dam olyapti bugun. Tekshiruvchilar yo'q degani bu bayram degani emas. Birdan poylab chiqib qola bilmay qolasiz. Yayov ketib metro. Ma o'zi 15 metr yursangiz metro edi. Aytdim-ku, hamma ketyapti metroga. Siz ham boring desam, yo'q, ishonmadingiz. Rahmat. Rahmat bratan. 22 shopirlar, молодец. O'zimiznikilar, Ruslan-ku. Ha, shu aytyapman, 22 shopirlar, молодец. Voy bu. Ja, maqtab tashlash shart emas, ha? Bo'ldi. Men emas. Yaxshi dam olinglar. Mashina sozlarga yaxshi yetib oling. Boshingni urmasang yana yaxshi. Yo'q. 81 boradi, naryoqdan boradi, naryoqdan. Ichkariga kirib ketadi, mana bu yo'ldan ichkariga kirib ketadi, 81. Ha. Ketdik endi. O'yli qachon to'xtamay ketamiz. Undan oldin tushayotganlar qaytishda tushasizlar. Adash chiqsin. Qarang. Hozir mana bu